Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sanabor ona bilan bog'landimmi? Ha. Onajonim, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Farishtadek onajonim, 62 yoshingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Allohim o'zi yoshingizga yosh, umr daftaringizga yaxshiliklar bitsin ilohim. Rahmat. Onajonim, men o'zimni tanishtirib o'tsam, men tabriklar va samimiy tilaklar loyihasi boshlovchisi Farangiz bo'laman. Farangiz? Ha, onajonim, bugun bizning loyihamiz orqali sizni xursand qilmoqchi bo'lgan yaqinlaringiz bor. Bu yaqinlaringiz kimlaringiz deb o'ylaysiz, onajon? Singillarimdir. Xo'p. Ukalarimdir. Jiyanlarimdir. Xo'p. Yana onajonim, bu insonlar sizni bir-biridan go'zal va mehribon qizlaringiz Sarvinoz opa, Dilnoza opa, Gulnora opa, Gulbahor opa va shirindan shakar nabiralaringiz nomidan ajoyib mehrli qaynoqgina endi tandirdan uzilgan issiq mehr jo'natilgan. Xo'p desangiz o'qib eshittirsam. Rahmat, mayli. Assalomu alaykum onajonimiz, mehr muhabbatga boy konimiz, qiyosi yo'q farishtamiz, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Hayotimizda borligingiz uchun Allohimga hamdlar bo'lsin. Duolari qo'rg'on bo'luvchi yakkayu yagonamiz siz onajonim. Mana shunday hayotda doim boshimizga sog'u salomat bo'lib yuring ilohim. Sizni mehringizdan doim baxt olishlik, ko'ksingizga bosh qo'yishlik naqadar baxt onajonim biz uchun. Onajonim, bizga hayot yo'llarimizda ustoz bo'ldingiz. Dinimizga, oilamizga, yaqinlarimizga, ota-onamizga mehrli, muhabbatli bo'lishlikni sizdan o'rgandik. Boringizga shukr onajonim. Siz bizni jannatimizsiz. Sizni qancha yaxshi gaplar ta'rif bo'lsa sizga ozdir onajonim. Ilohim Allohim panohida bo'lib yuring sog' va salomat biz uchun deya ajoyib she'rlar ham siz uchun yo'llaganlar. Maylimi o'qib eshittirsam? Mayli. Mehr ummoniga ko'mdingiz parda, atrofimda doim bo'lib parvona. Qancha rahmat aytsam tuyuladi kam. Tavallud kuningiz muborak ona. Biz uchun eng yaxshi o'rnak bo'ldingiz. Go'yo siz sabrga timsol yagona. Biz bilan dard chekib kulsak kuldingiz. Tavallud kuningiz muborak ona. Vaqtlar o'tar ekan ulg'aydik shaksiz, ammo siz borsizki bolamiz yana. Bir umr havodek bizga keraksiz. Tavallud kuningiz muborak ona. Yoshingiz yuzlarga kirsin iloyim. Ka'bani tutqizsin sizga Xudoyim. Baxtlarga burkanib yashangiz doim. Tavallud kuningiz muborak ona deya shunday ajoyib samimiy dil izhorlar, she'rlar siz tomon yo'llaganlar onajon. Rahmat. Onajonim, sizni ham mehrli qizlaringizga so'zlaringiz bo'lsa eshitadilar, aytishingiz mumkin. Sog' bo'lsin hammasi, bor bo'lsin. Bolalarim ham, jiyanlarim ham, singillarim ham, hammagina sog' salomat bo'lsin iloyim. Ilohim. Umrlari uzoq bo'lsin. Hammasi meni arqamga qolsin. Ilohim onajonim, yoshingiz yuzlarga yetsin ilohim. Sizdek mehribon, muhabbatli onalarni Allohim ko'paytiraversin ilohim. Rahmat, sizga ham rahmat. Rahmat onajonim, umringiz uzoq, baxtingiz doim shunday to'kis bo'laversin. Doim Allohimning suyukli bandalari qatorida bo'ling. Shunday farzandlar va nabiralar ardog'ida bo'lib yuring onajonim. Sog' bo'lingizlar hammalaringiz. Rahmat onajon. Tabriklaganlaringiz. Rahmat onajonim. Yana bir bor tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarda diydor qadar ko'rishguncha Allohimga omonatimsiz onajonim. Rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'lingizlar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Rahmat onajonim, sizni ham. Bugun onamni tug'ilgan kuni, onajonimni Tug'ilgan kuni, meni dunyoga keltirgan aziz mehribonimni tug'ilgan kuni. Bugun onamni tug'ilgan kuni, onajonimni tug'ilgan kuni, meni dunyoga keltirgan aziz mehribonimni tug'ilgan kuni. Oilamizning go'zal mezboni, o'g'il u qizlarning.